Remco Rating o'sha yerdagi asirlar bilan ham juda ko'p gaplashganda kim topgan, kimlar bo'lgan u yerda. Mana shu voqealarni 91 yoshli gollandiyalik qariya Henk Broekhuizen gapirib bergan. Shu kishini ham rasmi bor edi. Henk Broekhuizen. Hozir bilmayman, bu kishi vafot etdilar shekilli. Adashmasam, mana Abror Xo'jayev aytayotgandi boya, shu bu kishi menimcha vafot etganlar. O'sha paytda yoshgina yigit bo'lgan, bu kishi mana shu voqealarni mana shu inson eslab qolgan. Ya'ni 101 o'zbekni ko'rgan. 101 o'zbekni ko'rgan, gaplashgan, mana shu odam ko'pchiligini portretini chizib bergan. Portretini. Ya'ni ularni hatto ismlarini ham ba'zi birlarini o'sha aniqlashtirishga yordam bergan mana shu kishi. Remco Rating aynan mana shu odamning ko'p ma'lumotlari bilan. Demak, bu odam yosh bola bo'lgan. Yosh bola bo'lgan, lekin bari eslaganda. Bu kishini aytishi bo'yicha ular olib kelgan paytda ana shu 101 o'zbek o'sha lagerga Amersfordga olib kelinayotgan paytda bular o'sha mahalliy aholi bor, gollandlar chiqqan paytda boyagi o'zbeklardan bittasi nima deydi, haligi ishora bilan ko'rsatdi, qornimiz och deb ko'rsatdi deyapti. Biz tushundik o'zbeklarni deyapti-da. O'sha boya 101 och qornimiz bir yegulik ber deb imo ishora qildi bizga deyapti. Tabii. Keyin biz ularga suv olib kelgan, non, pishloq olib keldik. Endi Gollandiya boy-ku gollandlar, har doim haligi bo'lgan-ku. Pishloq, go'shtlar olib kelsak, bizni qo'limizga haligi natsistlar urib berdirmasdi deyapti-da. Suvlarimizni to'kib yuborardi deydi, hali ovqatlarni olib kelsak deydi, berdirmasdi haligilarga deydi. Aynan bu kishini o'sha hikoyalari bo'yicha-da. Ana shunday mana shu kishining identifikatsiya, ya'ni o'sha ta'biri bo'yicha ulardan 2 kishi aniqlangan. Boyagi suratda endi qo'ysangiz bo'ladi, boyagi rasmlar bor edi-yu. Ularning biri Zoir Muratov bo'lgan, ikkinchisi Xotam Qodirov. Ikkitasi mana shu aniq, mana shu kishi mana shular bo'lgan, qarang. Mana o'sha portretni mana shu kishi taxminan Shokirjon doimcha parallel chiqaring, mana shu yodingizda bo'lsin. U katta ekranga va bunga parallel chiqaring doim. Zoir Muratov va Xotam Qodirovning taxminiy portretida o'sha kishining eslashi bo'yicha chizilgan mana shu kishilar. Albatta, Remco Ratingning aytishi bo'yicha kimda bu haqda biror bir axborot bo'lsa, o'sha menga aloqaga chiqsin. Men bu qahramonlarning ism familiyasini aniqlashni ma'naviy burchim deb hisoblayman, deydi jurnalist. Kim o'shalarni aniqlash mening ma'naviy burchim deb hisoblaydi. Utrecht yaqinidagi Amersfoort lageri oldidagi qabriston har yili yuzlab gollandlar to'planadi, qarang. Mana o'sha xalqlarning buyukligi qayerda? Albatta. Qarang, qanday baribir tolerantlik, baribir nima borda, o'sha masalan gollandlarning ota-bobosi emas bular. Lekin ular baribir o'sha yerda o'zlarini haqiqiy insonligini ko'rsatib, har yili yuzlab odamlar yig'ilib, sham yoqib ibodat qiladilar mana shu odamlarning o'sha ruhlariga. Ayniqsa 101 sham. 101 shamni yoqib, shu rasmlari ham bor, qo'ysalang bu mana, qarang. Har yili gollandlar, o'sha gollandiyaliklar, endi nafaqat gollandiyaliklar, balki Germaniyadan ham kelishar, boshqa joylardan ham kelishar.